Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga aloe suvining foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Uning foydalari siz o'ylagandan-da ko'proq. Demak, bu ich qotishini bartaraf etishga yordam beradigan ajoyib mahsulotdir. Ovqat hazm qilish uchun foydalidir va yurak og'rig'i, shuningdek oshqozon muammolarida ham yordam beradi. Qonda shakar miqdorini tartibga solishga yordam beradi. Tanani va yo'g'on ichakni turli xil zararli toksinlardan tozalaydi. Ko'proq kaloriyalarni yo'qotish uchun tanadagi metabolizmni kuchaytiradi. Vazn yo'qotishga yordam beradi. Qon aylanishini yaxshilaydi. Ichki to'qimalarning shikastlanishini tiklashga yordam beradi. Qon bosimini tartibga soladi. Immunitet tizimini mustahkamlaydi. Saraton o'smalarining o'sishini sekinlashtiradi. Yallig'lanishni kamaytirishga yordam beradi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.